ufc turnirlarini ufc fight pass platformasi orqali muntazam kuzatib boring hoziroq ro'yxatdan o'ting assalomu alaykum, assalomu alaykum rafael ko'pchilik sen bilan suhbat qilishimni so'ragandi rozi bo'lganingdan alaykum assalom men ham xursandman demak ufcning eng raqobatli vazn toifasida olti jangdan iborat g'alabali seriya reytingda 6 oltinchi pog'ona Justin geyji bilan jang hozirning o'zida muvaffaqiyat haqida gapirsa bo'ladi lekin asosiy maqsadlar oldinda va bu jang ularga yaqinlashtiradi shu sababli qandaydir bosim yoki hayajon bormi jangdan oldin? bosim va hayajon doimo bor hammaning o'z reja va maqsadlari bo'ladi atrofida unga ishonadigan insonlar bo'ladi o'zi ham orzulariga ishonadi shundan kelib <alley> chiqib, bosim va hayajon bor albatta toifaning kamdan kam to'p jangchilari geyjini jangga chaqirgan sen nima uchun aynan jastinni tanlading kamdan kam emas u bilan umuman hech kim urushishni xohlamaydi kimdir chaqiruv tashlaganini eslay olmayman Xo'p, birinchidan u ana shu sanada bo'sh edi buni bilardim u bilan uchrashishga rozi bo'ladigan raqiblar topilmayotgandi o'zimga ham aynan shunday katta nom kerak edichunki g'alabali seriyada ketyapman bonuslar olyapman shularni hammasini hisob kitob qilib chiqdikva u bilan uchrashish istagini bildirdik rozilik oldik siz ikki <imitra> yorqin panjersizlar bonuslar va highlightlar qirollari deyarli barcha ushbu jangdan kamida geyji Chandler to'qnashuvi kabi shou kutmoqda stoyka zarbalar nokdaunlar qanchalik sen uchun ana shu yorqinlik borasidagi talablarni bajarish muhim o'zi nima muhimroq zarbalar almashib yutishmi yoki o'zingga minimal zarar yetadigan taktika tanlab g'alaba qozonishmi для меняовжно shaxsan men uchun muxlislarga jangim yoqishi juda ham muhim shou bo'lishini xohlayman bu ahamiyatli deb o'ylayman gap boshqa narsada buni eplay olarmikinman harakat <laughs> qilamiz chiroyli bajarishga <laughs> yengil vazndagi hozirgi vaziyat haqida fikring qiziq o'zingni inobatga olmaganda bugungi chempion islom mahachevga kim qarshilik ko'rsata oladi deb o'ylaysan <muchos> barcha raqibi qiynab qo'yishi mumkin bu shunday sportki har bir sekundda vaziyat o'zgarib ketadi bitta zarba hammasini hal qilib qo'yadi tayyorgarlik jarayonida muammo yuzaga kelishi mumkin ba'zida zo'rlar ham jarohat bilan oktagonga chiqishga majbur bo'lgan ko'p faktorlar sabab kutilmagan natija qayd etilishi mumkin hozirgacha maqachi vlk jangi borasida bahslar davom etmoqda sening fikringcha kim g'alaba qozondi bu jang juda yaqin bo'ldi albatta aynan ufc o'rnatgan qoidalarni inobatga oladigan bo'lsak mahachevga g'alaba to'g'ri berildi agar tanlov berilsa tabiiyki titul uchun jang qilishni xohlagan bo'larding lekin o'zingga qo'yib bersa reytingdan qat'i nazar kim bilan uchrashishni To'g'risi, bu narsa haqida hatto o'ylab ham ko'rmaganman o'zi bilasanmi faoliyatim bir tekisda maromida ketyapti ichimdagi motorim ishlab turgani sababli bu okeanda cho'kmay barqaror ketib boryapman zavq olyapman sobiq jahon chempioni dos sanyos bilan jang deyarli besh raund davom etdi jismonan so'nggi raundlarda o'zingni qanday his etdingo'zimni juda yam yaxshi his etganman tayyorgarligim zo'r bo'lgan hozir ham shunday yaxshi jang bo'lganidan o'zim ham jarayondan zavq olgandim на пятый раунд выходил beshinchi raundga chiqayotganimda ham yuqori tempga tayyor edim endi ufcdagi eng zo'r rafasan undan keyin rafa nadaliga chaqiruv tashlading keyin hazbik bilan muloqot bo'ldi endi kimni tilga olmoqchisan ko'ramiz endi rejalarim bor bu borada ham buyog'i yutish yutmasligimga bog'liq tayyorgarlik <taylar> haqida gapirib bersang mashg'ulot lageri qayerda bo'ldi londonga qanchalik moslashib ketding asosiy tayyorgarlik tailanddagi Tiger klubida o'tdi londonga bir haftacha oldin keldim ha chorshanba yetib kelgandik. kelgandikbir hafta vaqt adaptatsiya uchun yetarli bo'ldi

albatta o'zbekiston bilan yaqinlik joylarim bor o'zim ham bo'lganman bir necha bor juda yaxshi va yoqimli mamlakat ovqatlari mazali umuman taomlari xilma xil va ajoyib ha ayolim o'zbek millatiga mansub uning oila a'zolari barcha qarindoshlari o'zbekistonliklar uning o'zi bishkekda tug'ilgan o'zbeklar oilasida kelib chiqishi esa buxorodan ha aynan buxorodan barcha buxoroliklar va o'zbekistonliklarga katta salomссбо большое rahmat katta rafael intervyu uchun minnatdormiz bo'lajak jangda omad spибо